Hammasi Tekislan, rostlan. Salom, bolalar. Erkin. Break, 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 break. Yopishma, yopishma. Uxlama, uxlama, bo'shashma. Bo'shashma. Itarma, itarma. Kerak emas, kerak emas. Bo'shashma, Fayza, Fayza, bo'shashma, ket, ket, Fayza. Break, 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 break. Yo'q, yo'q, kerak emas, kerak emas, break. Bolalar, соперник lar almashtiramiz. Bolalar, жестко наказать qilaman. Bilasizlar meni odatimni. Qarab o'tirmayman. Вообще yoraman agar bitta лишний nima qilsalaring. Men sizlarga hazillashayotgan joyim yo'q. Скакалка dan yeysan shuni o'kirib. Yana nima qil? Bularni ham mana trenerlar o'zlarini наказать qilib olaveradi. O'ylamanglar, bular ham спокойно nima qiladi deb. Bularni ag'aylar ham qo'ymaydi. Nima bo'lganda ham odam уважение ni yo'qotmash kerak. Qani? Bu yoqqa. Tushundingmi? Nima bo'lganda ham. Tushunding, a? Sizlar bunday narsada. У всех mana bunday bo'ladi bunday narsa. Tortishasan, nima qilasan? Ну, когда время tugaydi, закончится, qo'l berib ketish kerak. Eng odam bo'lmaydigan narsa, eng odamga противный narsa mana shu hamma narsa tugagandan keyin уже все, уже подняли, qo'lni ko'tardi. Mana bunday qilib bir-biriga nima qilish? Mana o'zini ko'rsatish. Tushunarlimi? Shu narsa umuman bo'lmash kerak. Mana hushtak chalindi, bo'ldi, время закончился. Bo'ldi, обними, bo'yda bo'ladi. Bu yerda nima shaxmat emas. Hammamiz tushunamiz. Solishadi. Ну, tugagandan keyin qo'l berish kerak. Mana bunday qilib bir-biringga zahar sochib ketgandan ko'ra quchoqlab, do'stim, все равно. Chunki shuncha boksyorni orasida мир da ikkalang bu yerda birga triumf qilyapsan, это 0,3 значит. Значит, bir-biringga qadrdonsan baribir, baribir. Nimaga sen u bilan bu bilan turmayapsan? Весь мир da shuncha boksyor bor. Bir-biring bilan tursan. Mana bir-biring bilan. Buni ham o'zini o'rni bor. Tushunarlimi? Bunday qilmanglar. Hurmat, yiqildilaringmi, itarishdingmi, nima qildingmi? Ну, gong bo'ldimi? Уже hurmat qilib. Tushunarlimi? Yo'qki. Давай, qo'l berib, nima qilib, keyingi safar yana turib, спокойно o'zlaringga польза olaverasizlar, ey. Xudo biladi kim nima bo'lishini. Bu yerda sen hurmat qilib bir-biringdan tushaver. Nima edi, chempion bo'lsang, hurmat xursand bo'lamiz, biz aytamiz, "Oh, yordam berganmiz mana shu Akkalikovga" deb. Bu ham chempion bo'lsa aytadi, "O, Akkalikov kelib yordam bergan, Qozog'iston kelib, o'shanda o'sib ketdi" deymiz. Bilasan-ku, shunday gap. Nima demoqchiman? Hurmat, izzat eng главный. Да. Молодой, горячий, а он тоже вот 19 лет endi chiqadi.